Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Sizlar bilan yana parlament hayoti ko'rsatuv orqali uchrashib turibmiz. Yangi qabul qilingan qonunlarning mazmun mohiyati bilan tanishtirishda davom etamiz. Yaqinda genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Xo'sh, unda nima maqsad yotibdi? Genom o'zi nima? Unda qanday yangi normalar kiritilgan? Ana shunday savollarimizga javob berish uchun bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Qonunchilik palatasining Mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi a'zosi Nodira Jonibekovani taklif qilganmiz. Nodiraxon, xush kelibsiz. Aytingchi, mana shu genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonunning asosiy maqsadi nimaga qaratilgan va qanday omillar bo'ldiki ushbu qonun dunyoga keldi? Genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonunning asosiy maqsadi qonunning birinchi moddasida o'z aksini topgan va bu qonunning maqsadi genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat bo'lgan. Genom o'zi nima degan savol tug'iladi bu yerda. Genom bu insonning o'zi genom bor o'simliklarda ham bo'ladi, hujayralarda uchraydi, hayvonlar hujayralarida uchraydi, lekin biz yozgan qonunimiz biz inson genomi bo'yicha davlat ro'yxatiga olish nazarda tutilgan. Shuning uchun biz bu yerda hozir genom, inson genomi haqida gaplashamiz. Genom bu inson hujayralarida joylashgan dezoksiribonukleik kislotasining muayyan qismi hisoblanadi. Mana shu muayyan qismidan insonni identifikatsiya qilish masalasi bu yerda ko'rilyapti. Endi bu bilan mana shu bizning qonunchiligimizga qanday yangiliklar kiritildi? Birinchi navbatda qonunning o'zi yangi qonun hisoblanadi. Bu qonunda yangi terminlar ishlatilyapti. Masalan, insonning biologik qarindoshlar termini yoki genom axboroti degan tushunchalar yoki genom bo'yicha mana biologik materiallar degan tushunchalar mavjud. Undan tashqari genom bo'yicha axborot bazasi tushunchalari kiritildi qonunga. Albatta, qonun bilan mana men boshida aytganimdek, genom bo'yicha davlat ro'yxatga olish sohasidagi munosabatlar tartibga solinadi. Bu avvalambor bu sohadagi vakolatli organlarning vazifalari nimadan iborat? Undan tashqari genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olishda yana qaysi organlar faoliyat yuritadi? Albatta, bu sohadagi bo'lgan majburiyatlar, undan tashqari javobgarlik masalalari, undan tashqari genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish qanday turlari mavjud? Qanaqa ravishda biz mana shu ro'yxatda olishimiz mumkin? Qanday talablari bor? Albatta, talablari haqida bu qonun moddalari yoritilgan. Albatta, yana o'sha aytganimizda maxsus qonun hisoblanadi bu. Demak, maxsus sohadagi munosabatlarni tartibga solyapti. Birinchi navbatda bu bedarak yo'qolgan shaxslarni topishda yordam beradigan qonun hisoblanadi. Undan tashqari biz bilamiz, o'sha dezoksiribonukleik kislotasining muayyan qismlari asosida insonni izlashga imkon yaratiladi. Demak, bu bizning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ham yana bir imkoniyat yaratilyapti. Buni orqasidan albatta xohlasak xohlamasak jinoyatchilikni fosh etishda ma'lum organlarga yordam bo'ladi birinchi navbatda. Ikkinchisi, yana biz bilamiz, mana statistika bo'yicha shunday bir ma'lumotlar bor. Masalan, 2018-yilda 754 bedarak yo'qolganlar ro'yxatda o'tgan yoki 2019-yilda bular 897 shaxsni tashkil etadi. Yoki bizda yana bir shunday kategoriya bor, noma'lum murdalar topiladi. Mana shu noma'lum murdalar, masalan, agar 2017-yil olsak, ular 394 tan tashkil qilyapti. Yoki 2019-yilda bular 386 nafarni tashkil etyapti. Albatta, mana shu murdalarni ham aniqlash, identifikatsiya qilish mana shu yangi qabul qilingan qonun mana shu jarayonga yordam beradi. Endi demoqchisizki, o'sha huquqbuzarliklarni oldini olish yoki o'sha sodir etilgan jinoyatlarni izi yopilib ketmasdan turib ochishga yangi imkoniyatlar yaratib beradi. Oddiyroq aytganda, hozir bu qonun bilan jinoyatchilikni oldini olishga, jinoyatchilarni izlashda
zamonaviy usullardan foydalanish uchun bir zamin yaratildi desek bo'ladi. Qonun asosida genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi navbatda biologik material tanlab olinadi. Bu biologik material insonlardan olinadi, undan tashqari mana aytganimizdek murdalarning ma'lum qismlarini olinadi yoki mana tana qismlarini olinib, bu mana birinchi bosqichni tashkil etadi. Ikkinchi bosqich esa mana shu biologik materialdan genom informatsiyasi olinadi. To'liq mana shu genom informatsiya olinib, u ishlanadi va 3-chi etapda mana shu genom bo'yicha ma'lumotlar bizda mana qonun bo'yicha belgilangan genom bo'yicha bazaga joylashtiriladi. Mana shu bazada to'liq mana shu genom ma'lumotlari turadi va mana shu ma'lumotlar orqali kerak mana lozim deb topilganda kim davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lsa, ma'lum o'sha insonlarni topish oson bo'ladi. Bu bugungi kungacha rivojlangan bizda mana daktiloskopiya bor edi. Faqat biz mana insonlarning mana qo'l izlari bo'yicha inson topishimiz mumkin edi. Genom bo'yicha agar biz izlashni boshlasak, bu yerda bor yo'g'i bitta soch tolasi yoki bir qon zarralari orqali ham biz insonni identifikatsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Endi bilasizmi, shu davlat ro'yxatiga olinishi bu majburiymi, ixtiyoriymi? Ushbu qonunda genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olishning 2 turi mavjud. Bittasi bu majburiy tur, ikkinchisi ixtiyoriy tur. Ixtiyoriy turdan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar o'zining arizasi asosida o'tishi mumkin. Bu jarayon pulli bo'ladi, albatta. Nima uchun ularga kerak degan bir savol tug'iladi. Bu ko'proq biologik qarindoshlikni aniqlash degan savolga javob berish uchun o'zlari o'sha arizasi asosida genom bo'yicha davlat ro'yxatini o'tishi mumkin bo'ladi. Va mana shu yo'nalishda yana bitta bir ixtiyoriy davlat ro'yxatini o'tishni kiritganmiz. Agar bedarak yo'qolgan shaxslarning biologik qarindoshlari o'zlari o'z xohishi bilan bizni ham o'sha davlat ro'yxatini o'tkazinglar genom bo'yicha desa, ularni davlat ro'yxatini o'tkazish bepul bo'ladi. Ikkinchi turi bu majburiy ravishda genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish. Majburiy ravishda bu toifaga kimlar kiradi? Og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir etishda gumonlanuvchi, ayblanuvchi shaxslar kategoriyasi bu birinchi kategoriya. Ikkinchisi yana og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir etib mahkum qilingan shaxslar. Undan tashqari mana shu kategoriyaga mahkum qilingan 16 yoshga to'lmagan shaxslarga buzuq harakatlar qilgan shaxslarga ham belgilangan. Undan tashqari biologik material mana aniqlanmagan shaxslar deymiz-ku, mana shu aniqlanmagan shaxslarning biologik materiallari va oxirgisi tanim olmagan murdalar yoki tana qoldiqlari qismlaridan olingan o'sha material, biologik materiallar genom bo'yicha davlat ro'yxat olishda majburiy ravishda olinadi. Umuman yana qanday e'tiborga molik bo'lgan normalar bor? Biz uchun yangilik bo'lgan normalar. Yangi bo'lgan normalar birinchi navbatda bu yerda biologik materialni olish va biologik materiallarni saqlash normalari kiritilyapti bu yerda. Chunki bu ham e'tibor qilmasak bo'lmaydi, sababi har bitta insonning biologik materiali bu o'zi individga sir bo'lib saqlanadigan bir tushuncha hisoblanadi-da. Shaxsga oid ma'lumotlar to'g'risidagi qonunda belgilangan har bitta insonning o'z haqida ma'lumotlar sir saqlanishi kerak deb. Shuning uchun mana shu qonun ham insonning mana shu xavfsizligi va inson huquqlari o'rtasidagi munosabatni ham tartibga solyapti. Demak, mana shu biologik materiallar qanday olinadi? Kimdan olinadi? Kerak bo'lsa mana biz ko'p xalqaro hujjatlarni ham ko'rib chiqdik shu qonunni maromiga yetkazish jarayonida. Bizda xalqaro hujjatlarda mana masalan inson genomi va inson huquqlari to'g'risida deklaratsiyasi mavjud. Mana shu deklaratsiya asosida har bitta inson genomi olinishidan oldin shunday bir qoidalar mavjud. Birinchi navbatda
геном блан қандайдыр бағлы қаракетлі қылынеткен болса, инсанның хайатыға, оның сағылығыға, оның қафсізліге зарар еткізілмәсілік керек. Икінші навбатта, инсан геномы тұрысты малымат алынгенден кейін, о малым жөйді сақланғанден кейін, о информация нафақат сыр сақланыш керек, о конфиденциал дәрежеде болыш керек, о дегені, هیچ خیر که ترکالب کیت مسئله کری. سبب بز من خام مامز بلامز من اوی زمانیس خالق تل ده اگر بو دین که بر معلوم قسمو بولگن نکی بو بزنی ارسی کنده در کسالیکلریم شوار کلا آنکلاش ممکن کری بوسه من اشو بزنی اولادم از ده کنده در بر تاریخ دیم ارگانش ممکن شنو ارکاسدن شنی چون من اشو تمام اولب بز قانونگه بیالویک ماتریالان ساکلاش خانه ساکن ندارد، کیم تمام ساکن ندارد، مدت لر، کیم جواب گر بولاد، خانه جواب بولاد. اگر ما بادا کیم در روش انسان نیم گنوم حقیقتا معلومات حقیقتا تقلب کیت س. اکنچ کتای یانگلیک باشا گنوم بویچه بذد روش بازاسی نیاراتش، از خانونیم مقصدیم شوند ایبارت. بو گنوم بعضلار کوب مملکت‌لر خواز موجود. مثلاً من بیوک بریتانیا دم جدیم کاتا بعض موجود. یا که من بس بلامس کانادا ده خازر گنوم بویچ جدیم کوب تاتخاتلر آلبار لیابت و ایرد گنوم انسانلرین گنوم نین جدیم کاتا منشوندی بعض موجود. و بعین کنده من مثلاً روسیه فدراسیا 2008 سال باشلگم بچرایاند. اولار ده هم من اشو گنوم اطلاعاتی است جلوش کن بازاسی معلومات لرنه از ده یروگن. از بیشتر رеспوبلیکاسی ده هم بز من اشو قانون قبول کن مزده برینچ نبوده شو خفصلیکه اتبار کردیک. البته خخلاسی خخلماسک گنوم من ابو بز نین خالق مزی گنوم و قیرگرده ترکالب کیت مسئله کیره، بو شرط. اکنون چی نبوده یا نبزایت یابمز، یا ن انسان خلارگه اتبار کرده یابمز، بونه پرینسپلرگم کردیک، قانونی پرینسپلر چی ده، من نبزایت یابمز قانونیلیک، برینچی نبوده، اکنون چی نبوده شو کانفیدیتالیک، کین اوندان تشکر بزایت یابمز انسان خوکلار و ایرکلیکلر تامین لانش شرط، چونکه بس کانستیتوسیونمون رو بیلگلیمیمز، انسان خوکلار اونجا خان دیکلاراتسیس اگه آزادیمیمز واشو دیکلاراتسیس اساسیده بس همه قانونلرمز قبول کنیم. دیمک کایس جرایم بولشتن قطعی نظر انسان خوکلار و ایرکلیکلر چکل مسئله کیرک. حاضر اخبارات آل شک دام گپردیس، اخبارات لر کیم تماندن آل نده. بزده قانون بویچه بیلگلنده برینچه ده وکالتلی دولت ارگانی ایچکی ایشلر وزیرلیگی حسابلنده شونی چون منشه گنوم بویچه معلوماتلا بازاسی شو وزیرلیگ قاشیده بر کتا مرکز قورولاده چونکه من اعتبار قیلگن بوسیز قانون بزده بوگون کونده کلیب اوزبکستان رеспوبликаسی پرزیدنتی تامان ایمزالنگن بولسا هم قانونی کوچک کرش مدت برینچ یانوار 2023 یل شونده یانوار نمو چون یانوار شورده بر سوال بوله یابده چونکی من اشو کت بر بازن تشکی قلشتن آلدن بز اونگه معلوم خراجتلر قلشمز کریک اونگه علاقه ده بینا کریک ویرده علاقه ده پرسنال کمپیوترل بولش کریک بو معلومات لبنان اشلی دیگه متخصیلن تایلشمز کریک دیمه گلابنیم خواهز خارجگه جوناتب من اشو خارجی ده بولگن تجربان ارگان قیت کلش کریک البته ماتریال تکنیک بازه کریک اونگه من اشو جرایانلر بزگه یاردن بیراده من اشو بازن تشکی قلش که لیکن بازگه بو فقط گنوم اینفارماسیه سکرتلر کنکریت بو کودلنگن معلوماتلر لیکن من اشو کودلنگن معلوماتلر قیرن آلنه ده اشاید کمزه برینچی تبته گی بز بیالو ماتریال بیالویک ماتریال آلامز شخصلردن او بیالویک ماتریاللرن آلش کملرگه رخصت ایتلرده برینچی نبته بیورده اشتا اساسی وزرلیکلر ایچکیشلر وزرلیگی سالن ساقلاش وزرلیگی و عدلیه وزلیگی قاشدگی سود اکسپرتیزالر ماسالرگه بیرلگن بو حقوق هر بیت انسان خاخلگن سود اکسپرتیزاشو ارگانلر ماسالرگه بارب اوزنی
ДНК ма'lumotlari, o'sha ДНК ма'lumotlari topshirishi mumkin. O'zi tanlash kerak edi. Ikkinchi tomoni bor, biz aytayapmiz, mana majburiy ravishda genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish. Bu yerda mana mahkum qilingan shaxslar deymiz. Ular bevosita, bilasizlar, ijro muassasalari, ichki ishlar vazirligiga qaraydi. Shuning uchun mana shu passangi bu muvozanat saqlash maqsadida biz 3 vazirliklarning ekspertlariga mana shu vakolatni hozir qonun bo'yicha berdik. Mana shu ma'lumotlar ma'lum muddatdan keyin o'chirib yuboriladimi, yo'q qilib yuboriladimi? Shu qonunda ko'zda tutilganmi? Agar shunday bo'lsa, qaysi paytlarda, qanday holatlarda yo'q qilib yuboriladi? Genom bo'yicha axborot yo'q qilinishi mumkin. Birinchi navbatda qachon? Ixtiyoriy ravishda genom bo'yicha davlat ro'yxatidan olingan shaxslardan ushbu shaxslarning arizasiga binoan. Demak, genomga informatsiya berildi, u informatsiya olingandan keyin shaxs aytayapti, yo'q, men genom bo'yicha o'sha davlat ro'yxatidan o'tmayman deb bir xayoliga kelsa, u avtomatik ravishda ariza yozib, mana shu o'z haqidagi axborotni o'chirish haqida, yo'q qilish haqida ariza berishi mumkin. Mana shu ariza berilgandan keyin to'liq u haqida ma'lumot o'chiriladi. Ikkinchisi bor, mana sud ekspertiza muassasalari tomonidan bu o'zida mana hali olingan mana biologik material olingan axborot o'chirilishi mumkin, ma'lum o'sha davlat organlari ularga bergan ko'rsatmasi bo'yicha. Hali bazaga kiritilmasdan oldin bu ham o'chirilishi mumkin. Boshqa paytlarda mana masalan biologik material olingandan keyin har bitta sud ekspertiza orqali olingan mana shu ma'lumot 30 kun mobaynida bu o'chirilishi shart bo'ladi. Genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonun qabul qilingandan keyin uni amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Mana shu rejasi asosida birinchi navbatda shu qonunni amalga oshirish uchun texnik bazasini tayyorlash bir masalasi qo'yilyapti. Birinchi navbatda ichki ishlar vazirligi qoshida mana shu ma'lumotlar bazasi saqlanadigan bir bino qurilishi. Ularga 11 shtat hozir ajratilyapti. O'sha 11 shtatni o'qitilishi. Undan tashqari uni saqlash choralarini ko'rish. Albatta, xalq orasida mana shu qonunning mohiyatini tushuntirish ishlarini olib borish. Bu yerda mana shu ommaviy axborot vositalarini ham roli katta. Deputatlarga mana joylarda borib tushuntirish ishlarini olib borish. Undan tashqari mutaxassislar nafaqat shu mana hozir shu yerda ekspertlar o'zi bilganini qiladi emas, ularni xorij mamlakatlardagi mana shunday bazalar tashkil etilgan joylarda o'qishga jo'natish. Undan tashqari mana shu genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonun qabul qilingandan keyin bizning ayrim qonunlarga hozir o'zgartirish kiritishga to'g'ri keladi. Masalan, jinoyat protsessual kodeksiga shunaqa o'zgartirish kiritish kerak, chunki biz mana vakolat berdik, yangi mana tushunchalar kiritdik. Masalan, mana biologik qarindoshlar hech qayerda yo'q tushuncha bu. Albatta. O'zbekiston mana hozir bu tushunchani kiritayapti. Kimlar kiradi unga? Mana oila kodeksidan biz olmoqchi edik qarindoshlar degan tushunchasi, lekin bu qonunga to'g'ri kelmaganligi uchun yangi mana termin yaratildi bu yerda, biologik qarindoshlar degan tushuncha. Mana shu tushunchalarni ham endi ma'lum o'sha qonunchilikda shu o'zgartirishga to'g'ri keladi bizda. Qonun loyihasini tayyorlanish jarayoni ham bizni qiziqtiradi. Qaysi moddalar ustida tortishuvlar bo'ldi? Qanday fikr mulohazalar bildirildi? Bilasizmi, bu qonun maxsus qonun bo'lganligi uchun ham insonning huquqlari, erkinliklari bilan bog'liq bo'lganligi uchun, insonning xavfsizligi bilan bog'liq bo'lganligi uchun deyarli har bitta modda kerak bo'lsa, qonunning nomi ham bahs-munozaraga boy bo'ldi. Mana har bitta fraksiya o'zining takliflari berdi. Har bitta qo'mita qonunga qandaydir o'zgartirish kiritishga harakat qildi. Sababi yana shu. Insonning xavfsizligini ta'minlash birinchi navbatda. Endi agar olaringa bo'lsa, mana genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish. Kimdir masalan genetik ma'lumotlarni ro'yxatga olish haqida gapirdi. Kimdir masalan nomini o'zini ro'yxat emas, inson genomi bo'yicha davlat ro'yxatiga olish deb
taklif qildi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qonunni qabul qilinishi fuqarolarimizning huquqlari va erkinliklarini himoya qilish bilan birgalikda o'sha davlat va jamiyat xavfsizligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi desak, to'g'ri bo'ladi menimcha. Mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur, salomat bo'ling. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament hayoti ko'rsatuvi bo'ldi. Bugun e'tiboringizga genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyatini havola qildik. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.